İçki İşler Vazirligi Yol Harakati Xavfsizligi Bosh Boshqarmasi tomonidan poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 288-chi maktabda bolalarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maqsadida barpo etilgan harakat xavfsizligi sinfxonalari, yo'l harakatini o'rganish maydonchalari hamda muzey foydalanishga topshirildi. Harakatlanish xavfsizligi bu insonlar hayotini muhofaza qilish, ayniqsa bolalarni xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini inobatga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim vazifa sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan esa yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Ana shularni inobatga olgan holda 288-chi sonli maktabda Ichki ishlar vazirligi tomonidan tashkil etilgan harakat xavfsizligi sinfxonalari hamda yo'l harakatini o'rganish maydonchalari o'g'il-qizlarga xavfsizlik saboqlarini, yo'llarda harakatlanish borasidagi ko'nikmalarini mustahkamlaydi. Ushbu maydoncha haqiqiy katta chorraha va yo'llarning kichik imitatsiyasi bo'lib, bu yerda bolajonlarimiz amaliyotda qanday qilib o'zlarini yo'lda chorrahada tutishlari va bu yerdagi yo'l belgilar va svetoforlarni mukammal ishlatilgan holda o'zlarini yo'l madaniyati ko'nikmalarini oshirishlari mumkin. Bu imkoniyatlar o'quvchi yoshlarga yo'l harakati qoidalari, haydovchi va piyodalarning majburiyatlari, xavfsizlik shartlarini interfaol usulda o'rganishga zamin yaratadi. O'quv maskaniga biriktirilgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektorlari o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini batafsil o'rgatadilar. Xususan hozirgi kunga qadar respublika bo'yicha 285 ta umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalarini o'qitish bo'yicha sinfxonalar va 61 ta yo'l harakati xavfsizligi avtomaydonchalari tashkil etilgan. Bu boradagi tadbirlar barcha hududlarda davom etayapti.